Mamlakat opa, mani endi yaxshi taniysiz. Shu Yashnobod tumani hokimi Baxtiyorman. Kecha yaxshi niyatlar bilan o'sha obodonlashtirishimizda ishlaydigan 320 nafar ayollarimizni bitta joyga to'plab, qo'limizdan kelgancha mana shu bayram oldi chiroylikina tadbirlarni uyushtirdik. Lekin oxirida mana sizni kimdir xafa qildi. O'shaning uchun o'zim bugun shaxsan uyingizga keldim. Qo'lingizni ko'targani, xafa bo'lmang, Mamlakat Yo'q, opa. xafa bo'lmayman. Endi yaxshi niyatda tashkil qiluvdik. Endi mana ko'ryapsizku, bitta odam chiqqan, hammasini mana bunaqasiga aylantirib, sizni ko'nglingizni, sizni kayfiyatingizni to'liq buzilishiga olib keldi. O'sha opani ko'ngillarini olib kimdir nohaq xafa qilibdi deb aytdilar. Shuning uchun opa sizni ko'nglingizni ko'targani, bayram bilan o'zimiz shaxsan bir og'iz tabriklab, ko'z ko'zga tushib ketdik. Rahmat, shunchalik kelsa, rahmat. Bayramlarni yaxshi o'tkazing. Rahmat. Mamlakat opa, jon opa, sizga nisbatan kim shunaqa nohaqlik qilgan bo'lsa, u odamni обязательно biz topamiz va chorasini ko'ramiz. Ayollarni biza qo'limizda ko'tarib yuradigan vaqtimizda biz bitta ayolni xafa qilib o'tirsak, bitta ayolni ko'zidan yosh oqsa, ertalabgacha bularni bittasini ham uxlatganim yo'q. Har doim. Mayli, mani hurmat qilsanglar, sizlarni Olloh hurmat qilsin. Amin. Mandan qaytmasa, Olloh sizlarga boshqa joydan to'ylarga yetkazsin. Iloyo, bolalaringizga bosh bo'ling. Amin. Moshinalar shamol esib, martabangiz bundan ham ulug' bo'lsin. Amin. Alloh Alloh. O'zi bu faqat to'ylarga buyursin. Amin. Allohu akbar. Aytganlaringiz kelsin. Mani yoshim Rahmat sizga kattakon. Bayramlaringiz Rahmat. muborak. Sizni ham. Sog' bo'ling. Hech ham xafa bo'lmang. Mayli, rahmat. Shunchalik kelibsizlar, rahmat. Baraka. Bayramlaringiz bilan sog' bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling, o'ylamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p, rahmat.